Assalomu alaykum, hurmatli magazinchilar, obunachilar. Romashka fasonimiz divan kreslo variantida. Ular aylanadi. Aylanishiga e'tibor berasizlar. Ichlari полный сосна, российский мочалка, заводской пружина. Materiallari teddy material. Artib tozalab ishlatsa bo'ladi. Качество si zo'r. Shundan stollari полный крашеный, жемчуг rangli. Oynalar to'rtli oynada. Divanlarimizning orqalari o'zini holatida yopilgan. Ko'rsanglar bo'ladi. Ham качество si zo'r. Studiya variantida chiroyli holatda turadi. Divanimiz 2,5 metr joyga tushadi. Kreslosi 1,20 joyda egallaydi.